O'zbekiston va Turkiya prezidentlarining telefon orqali muloqoti to'g'risida. Bugun O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Turkiya Respublikasi prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on bilan telefon orqali muloqoti bo'lib o'tdi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev prezident Recep Tayyip Erdo'g'onni tug'ilgan kuni bilan samimiy qutlab, uning O'zbekiston va Turkiya o'rtasidagi qardoshlik va strategik sheriklik munosabatlarini rivojlantirish, o'zaro manfaatli hamkorlikni mustahkamlashga qaratilgan katta e'tibori va sa'y-harakatlarini hamda qo'shayotgan ulkan hissasini alohida qayd etdi. Suhbat chog'ida ikki davlat rahbarlari tomonidan 2017 yil oktyabr oyida Turkiya Respublikasiga amalga oshirilgan oliy darajadagi tashrif doirasidagi samarali uchrashuv va muzokaralar ko'p qirrali va o'zaro manfaatli, ikki tomonlama hamkorlikni yanada rivojlantirish uchun mustahkam zamin yaratgani hamda aniq amaliy mazmun baxsh etganini chuqur mamnuniyat bilan qayd etdilar. Prezident Recep Tayyip Erdo'g'on prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevga tabrik va ezgu tilaklar uchun samimiy minnatdorlik bildirdi. O'zbekiston prezidenti timsolida O'zbekiston-Turkiya hamkorligini har tomonlama mustahkamlash borasida haqiqiy birodar va hamfikrga ega bo'lganini alohida ta'kidladi. Mazkur tarixiy tashrif yakunlari bo'yicha erishilgan aniq kelishuv va imzolangan bitimlarning bajarilishi, jumladan savdo, investitsiya, bank moliya, transport, turizm va boshqa muhim sohalardagi yirik qo'shma loyihalarni hayotga to'liq tatbiq etish borasida kelishib olindi. Turkiya Respublikasi prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'onning O'zbekiston Respublikasiga bo'lg'usi oliy darajadagi tashrifiga tayyorgarlik ko'rish hamda muqaddam erishilgan kelishuvlarni bajarilishi masalalari yuzasidan savdo-iqtisodiy hamkorlik bo'yicha hukumatlararo qo'shma komissiyaning navbatdagi yig'ilishini tashkillashtirish muhimligi e'tirof etildi. Suhbat chog'ida ikki mamlakat rahbarlari o'zbek-turk hamkorligini yanada kengaytirish istiqbollarini atroflicha muhokama qildi. Mintaqaviy va xalqaro dolzarb masalalar bo'yicha fikr almashildi. Muloqot so'ngida davlat rahbarlari O'zbekiston va Turkiya o'rtasidagi azaliy do'stlik va qardoshlik aloqalari hamda an'anaviy yaqin hamkorlikni har tomonlama rivojlantirish va mustahkamlashga tayyor ekanliklarini yana bir bor tasdiqladilar.